Чётки Attacenta olib kelib qo'ydik. Narxi 100 ming so'm atiga. Mana qarang. Tovlanishini qarang-da, shishadek tovlanadi bu, qarang. Shunaqa chiroyli narsa. 100 ming so'mga bu suv tekin narxda bu. Qarang. Tovlanishini qarang. O'zi 180 ming so'mdan sotilyapti. Ja borsa 150 sotilayotgandir. 100 ming so'mdan lekin hech qayerda bermaydi. Ranglarini qarang, mana qarang. Mana. Bu tomonga o'tdim, umuman boshqacha tovlanishni boshladi. Yana mana bunaqasi bor. Mana juda ham qalinda bu. Mana qarang, Attacenta. Haqiqiy Attacentani effektini beradi mana. Ekranda raqamlarga Telegramdan yozinglar, hamma ranglarni jo'natib beraman rasmlarni narxi bilan. Rosa zo'r oboylarimiz kelgan. Eng arzon oboyimiz hozir 50 ming, eng qimmati 180 ming. Aynan mana shu ko'rsatganim 100 ming so'mdan maza qilib foydalanib olinglar. Super моющий Xitoyda oboylari.